insonning axloqi, xulqi go'zal yoki go'zal bo'lmasligi qayerdan? Savol shu. Ba'zi bir toifalar aytadiki, bu narsa inson bilan qo'shilib tug'iladi. Inson tug'ilganda onasidan axloqi ham qo'shilib ichida bor tug'iladi. Uni mutlaqo o'zgartirib bo'lmaydi, shu bo'yicha turadi deydi. Musulmon ulamolar aytadiki, bu dangasa, tambal, o'zini ustida ishlashdan bosh tortgan, qiyinchiliklarni yengib axloqini tuzatishni istamagan odamlarning gapi bu deydi. Agar insonning xulqini o'zgarishi mumkin bo'lmaydi deydigan bo'lsak, nimaga biz vahshiy hayvonlarni ovlab kelib, ularni har xil narsalarga o'rgatyapmiz? Sahroda yurgan vahshiy sherlarni olib kelib, odam aytganiga o'rgatyapti. Yugur desa yuguradi, olovni ichidan sakrab o't desa o'tadi. Avval uni hunari yo'q edi bunaqa. Uni qayta-qayta mashq qildirib yurib, shunga o'rgatdi. Qandaydir bir vahshiy hayvon o'zini axloqini o'zgartirib, o'zida yo'q narsani kasb qilib, shu bilan shug'ullanadi-yu, odam boshqasi shug'ullanmasmidi, deydi musulmon ulamolar. Agar insonning axloqi o'zgarmaydi deydigan bo'lsa, unda din yuborish, Qur'on tushirish, va'z qilish, nasihat qilishlarni bir pullik qadr qiymati qolmaydi. Chunki diniy ta'limotlarni barchasi, Qur'oniy ta'limotlarni barchasi, hamma Rasul akram alayhisolatu vasallamning sifatlari, hadislari insoniyatni axloq odobini tuzatish uchun bo'lgan. Ana demak, axloq odobni tuzatsa bo'ladi, uni tuzatish kerak, tuzatish uchun harakat qilish har bir mu'min musulmon odamning burchi, lozim, labud, demak, vazifasi hisoblanadi. Shu bilan birga aytib qo'yish kerakki, tuzatish deganda bor narsani yo'q qilib yuborish bo'lmaydi. Balki kuchsiz bo'lsa, kuchaytirib haddidan oshib ketgan bo'lsa, orqaga qaytarib, mo'tadil bir holatni paydo qilish. Islomdagi axloq ta'limoti mana shundan iborat. Chunki shahvatlar ba'zi bir bandani havoyi nafsi istaklarini ham o'ziga yarasha foydasi bor. Ana shu narsalar bo'lmasa dunyo obod bo'lmaydi. Misol uchun ovqatlanish ishtahosi. Ovqatlanishga bo'lgan insondagi rag'bat bo'lmasa, u ochligidan o'lib qoladi. Jinsiy shahvat bo'lmasa, insonni nasli qirqiladi. O'rinli g'azab qo'zilishi bo'lmasa, inson o'zini halok qiladigan narsaga duchor bo'lsa ham indamay qarab turaveradi. Demak, hamma narsaning chegarasi bor. Ana o'sha kerak bo'lgan, foydali bo'lgan, islomda madh qilgan chegarada xulqni ushlash kerak. Undan chapga ham og'ib ketmaslik kerak, o'ngga ham og'ib ketmaslik kerak.